Bormi? Bor ekan. Ketishga ruxsatmi? Ruxsat. Boqishadilar-yu. Ha, pulni bermay juftangni rostlamoqchimisan? Beriki. Kechirasiz, oyijon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Sal bo'lsa esimdan chiqay deb. Mana. Nega buncha ko'p? Mana u pulni pochta orqali jo'natgin-u. Kaptansasini darrov o'zimga olib kelib topshir. Pulingni oldingmi? Oldim. Lekin bunga o'zimni rejalarim bor. Reja-pejalaring bilan mani ishim yo'q. Giyoh o'smaydigan cho'li biyobonda emas, katta-kattakon xonadonda yashayapsan. Uyimiz sira ham cho'lga o'xshamaydi. Odamlar tiqilib yashaydigan kommunal uyga o'xshaydi desa bo'ladi. Mana 40 so'm. Hisoblab ko'r, qancha bo'ldi, hammasini yozib qo'y. Qani, kimga nima kerak? Ishxonamizga yaponcha jiyondir kelibdi, olib bering. O'zimizga teshib chiqadimi? Sotdi. Naba oyijon. Hammasini hisoblab bo'ldingmi? Ma. Oyijon, kuni kecha nevarazdan xat olgandim. Tufligi yirtilib ketganmish. Iloji bo'lsa 40 so'm bersangiz, Leningradga jo'natib yuborsam. Ha, Nigora, senga nima kerak? Men stipendiyamga tush, lak, qalam, shampun, krem. Bo'ldi, bas. Shularni olmoqchi edim. Endi qarasam, chuchvarani xom sanabman. Barakalla. Mana endi aqling.